Assalomu alaykum, YouTube ijtimoiy tarmoq egalari, подписчик lar. Jupiter 3 bitti bu, xudo xohlasa. Bir Rossiyada bir dona edi, endi O'zbekistonda bir dona bo'ldi. Rossiyada и O'zbekistonda bor, boshqa hech bir davlatda yo'q yer yuzida. Yana esa kuzatishda davom etasizlar, bir layklarni bosib qo'yaverasizlar. Ko'rsatib beramiz yana bir обзор etib. No. Bir like'larni bosib qo'yaverasizlar. Xudo xohlasa bitti bu taychaqimiz yine. Подписчик lar bir like'larni bosib obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin esa kuzatishda davom etamiz. Xudo xohlasa качественный videolarni chiqarishda davom etamiz sizlar uchun. Xizmatdamiz. Go like bosamiz.